Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Ba'zan birgina kun butun haftaning kayfiyatini o'zgartirib yuboradi. Bugun sizni kutilmagan uchrashuv, muhim qaror yoki yuragingizni tezroq urdiradigan voqea kutayotgandir. Burchingizni toping va bugun taqdir siz uchun qanday sahifa tayyorlaganini bilib oling. Qo'y burchi vakillari, bugun siz uchun oddiy kunlardan biri bo'lib ko'rinishi mumkin, ammo kun davomida shunday vaziyatlar yuzaga keladiki, sizning haqiqiy xarakteringiz aynan o'sha paytda namoyon bo'ladi. Ertalabdan boshlab ayrim odamlarning gaplari sizga yoqmasligi mumkin. Ayniqsa, siz kutgan yordam yoki qo'llab-quvvatlashni ololmasangiz, ichingizda norozilik paydo bo'lishi ehtimoli bor. Lekin shoshilib xulosa chiqarish bugun siz uchun eng katta xato bo'lishi mumkin. Ba'zan siz tez natija ko'rishni xohlaysiz. Bugun esa hayot sizdan biroz sabr talab qiladi. Bir qarashda bekor ketayotgandek tuyulayotgan vaqt aslida sizga muhim narsani anglash imkonini beradi. Kimningdir haqiqiy niyati, yashirin fikri yoki sizdan kutayotgan narsasi asta-sekin ayon bo'la boshlaydi. Moliyaviy masalalarda ham ehtiyotkorlik kerak. Ko'zingiz tushgan har qanday taklif foydali ko'rinishi mumkin, ammo bugun pul bilan bog'liq qarorlarni 2 marta o'ylab qabul qilgan ma'qul. Ayniqsa, katta xarajatlar yoki uzoq muddatli rejalarga bog'liq masalalarda shoshilmang. Shaxsiy hayotda esa qiziqarli burilishlar bo'lishi mumkin. Siz uzoq vaqt davomida e'tibor bermagan inson sizga kutilmagan tarzda yaqinlashish ehtimolidan xoli emas. Uning aytadigan gaplari sizni hayratda qoldirishi mumkin. Agar yuragingizda aytilmagan gaplar bo'lsa, bugun ularni ichingizda saqlashning hojati yo'q. Ba'zan bitta samimiy suhbat haftalab davom etgan noaniqliklarni yo'q qiladi. Kunning ikkinchi yarmida o'zingizni boshqalardan biroz uzoqlashtirish istagi paydo bo'lishi mumkin. Bu yomon emas. Ba'zan inson o'z ovozini eshitishi uchun atrofdagi shovqindan uzoqlashish kerak bo'ladi. Bugun aynan shunday kunlardan biridir. Eng qizig'i, sizni bezovta qilayotgan muammo aslida siz o'ylaganchalik katta emas. Uni kattalashtirib ko'rsatayotgan narsa xavotirdir. Kechga yaqin ko'p narsalar o'z o'rniga tushadi. Bir xabar, bir qo'ng'iroq yoki kutilmagan uchrashuv kayfiyatingizni butunlay o'zgartirib yuborishi mumkin. Bugun esda tuting, hamma janglarda g'alaba qozonish shart emas. Ba'zi vaziyatlarda xotirjam qolishning o'zi eng katta yutuq hisoblanadi. Buzoq burchi vakillari, bugun sizni yoqimli va kutilmagan voqealar kutmoqda. So'nggi kunlarda ichingizda yig'ilib qolgan charchoq yoki bezovtalik asta-sekin chekinishni boshlaydi. Atrofdagilar sizdagi sokinlikni sezishadi, lekin ular bilmaydigan narsa shuki, siz hozir juda muhim ichki qarorlar arafasidasiz. Bugun sizning eng katta kuchingiz shoshilmaslik. Ko'pchilik yugurayotgan paytda siz kuzatishni tanlaysiz va aynan shu yondashuv sizni boshqalardan bir qadam oldinga olib chiqadi. Ish yoki pul bilan bog'liq masalada qiziqarli imkoniyat paydo bo'lishi mumkin. Dastlab u unchalik ahamiyatli ko'rinmaydi, lekin keyinchalik aynan shu imkoniyat foydali natija berishi ehtimoli yuqori. Pul masalasida kayfiyatingiz ko'tariladi. Kutilmagan tushum, foydali taklif yoki uzoq kutgan yangilik sizni xursand qilishi mumkin. Biroq bugungi muvaffaqiyat sizga bir narsani eslatadi. Topgan pulingizni qanday ishlatishingiz uni topganingizdan ham muhimroq. Shaxsiy hayotingizda esa qiziqarli energiya seziladi. Kimdir sizga boshqacha nigoh bilan qarayotgandek tuyulishi mumkin. Ehtimol, siz ilgari sezmagan e'tibor bugun aniqroq namoyon bo'ladi. Agar munosabatda bo'lsangiz, eski iliq xotiralar yana yuragingizni isitadi. Ba'zan inson baxtning qanchalik yaqin ekanini faqat bir lahzaga to'xtab qaragandagina anglaydi. Bugun yangi tanishuvlar ham omadli kechishi mumkin. Sizning tabiiy samimiyligingiz va ishonch uyg'otadigan muomalangiz odamlarni o'ziga tortadi. Kimdir bilan bo'lgan oddiy suhbat kelajakda muhim aloqaga aylanishi ehtimoldan xoli emas. Kunning ikkinchi yarmida ijodkorlik kuchayadi. Agar sizda eski reja, g'oya yoki boshlashga jur'at qila olmagan loyiha bo'lsa, aynan bugun unga qaytish uchun yaxshi vaqt. Siz o'ylaganingizdan ko'ra ko'proq iste'dodga egasiz va buni boshqalar ham sezishni boshlashmoqda. Kechqurun esa o'zingizga savol bering. Men haqiqatdan nimani xohlayman? Javob sizni hayratda qoldirishi mumkin, chunki bugun sizning yuragingiz odatdagidan ancha rostgo'y. Egizak burchi vakillari, bugun siz uchun qiziqarli qarama-qarshiliklar kuni bo'lishi mumkin.
Bir tomondan odamlar bilan gaplashish, yangiliklar eshitish va harakatda bo'lish istagi kuchli bo'ladi. Ikkinchi tomondan esa ichingizda yolg'iz qolib, hamma narsani xotirjam o'ylab olish ehtiyoji paydo bo'ladi. Eng qizig'i, bugun aynan shu ikki holat sizga kerak bo'ladi. Ertalab sizni yaxshi kayfiyat kutmoqda. Atrofingizdagi odamlar sizning quvnoqligingiz va yengil hazillaringizdan zavq olishadi. Lekin bugun oddiy suhbatlardan biri kutilmagan darajada muhim ma'lumot olib kelishi mumkin. Kimdir aytgan bitta gap yoki tasodifiy uchrashuv kelajakdagi rejalaringizga ta'sir qiladi. Pul masalasida ham qiziqarli o'zgarishlar ko'rinmoqda. Yangi tanishuv, eski aloqa yoki do'st orqali foydali imkoniyat paydo bo'lishi mumkin. Ba'zan omad eshik qoqmaydi, shunchaki yoningizdan o'tib ketadi. Bugun uni payqash sizning qo'lingizda. Sevgi va munosabatlar masalasida esa yuragingiz odatdagidan faolroq ishlaydi. Sizni kuldira oladigan, erkin his qildira oladigan insonlar bugun alohida ahamiyat kasb etadi. Agar munosabatda bo'lsangiz, oddiy bir suhbat yoki qisqa sayr ham sizlarni yanada yaqinlashtirishi mumkin. Agar yolg'iz bo'lsangiz, kutilmagan tanishuv ehtimoli yuqori. Bugun bir narsani tushunasiz. Hamma ham sizni tushunishi shart emas. So'nggi paytlarda kimningdir fikri sizni ortiqcha bezovta qilgan bo'lishi mumkin. Endi esa ichingizda erkinlik hissi paydo bo'ladi. Siz o'zingiz bo'lishga qaror qilasiz va bu qaror sizga yengillik olib keladi. Kunning ikkinchi yarmida yangi g'oyalar oqimi boshlanadi. Telefoningizga yozib qo'ying, daftaringizga qayd eting yoki hech bo'lmaganda eslab qolishga harakat qiling. Chunki bugun tug'ilgan fikrlardan biri yaqin kelajakda siz uchun foydali natija berishi mumkin. Kechga yaqin esa oilangiz yoki yaqin insoningiz bilan bog'liq yoqimli lahzalar kayfiyatingizni yanada ko'taradi. Ba'zan baxt katta voqealarda emas, balki sizni chin dildan qadrlaydigan insonlarning yoningizda ekanida bo'ladi. Bugun aynan shuni his qilishingiz mumkin. Qisqichbaqa burchi vakillari. Bugun sizning ichki dunyoyingiz odatdagidan ancha faol bo'ladi. Tashqaridan qaraganda hammasi joyida ko'ringani bilan yuragingizda bir nechta savollar aylanib yurishi mumkin. Eng qizig'i, bugun siz izlayotgan javoblar boshqa odamlardan emas, o'zingizdan chiqadi. Ertalabdan boshlab ayrim voqealar sizni o'ylantirishi mumkin. Kimningdir harakati yoki aytgan gapi siz kutganingizdan boshqacha ta'sir qiladi, lekin darhol xafa bo'lishga yoki xulosa chiqarishga shoshilmang. Ba'zan odamlar sizga emas, o'z muammolariga qarshi kurashayotgan bo'lishadi. Ish va moliya masalasida esa imkoniyatlar eshigi ochilmoqda. Agar siz uzoq vaqtdan beri muhim qaror qabul qilishni kechiktirib yurgan bo'lsangiz, bugun bu masalaga qaytish uchun qulay vaqt. Yaqin insonning maslahati yoki yordami siz kutmagan darajada foydali chiqishi mumkin. Biroq har qanday qarorni faqat boshqalarning fikriga qarab emas, ichki ishonchiga tayanib qabul qiling. Sevgi masalasida esa bugun siz uchun qiziqarli sinov bor. Yuragingiz bir narsani, aqlingiz esa boshqa narsani aytayotgandek tuyulishi mumkin. Aynan shu holat sizni biroz ikkilantiradi. Lekin shuni unutmang. Ba'zi insonlar hayotingizga sizni o'zgartirish uchun emas, o'zingizni yaxshiroq tushunishingiz uchun kiradi. Do'stlar va tanishlar bilan bog'liq vaziyatlarda ehtiyotkor bo'ling. Har bir sir har kimga aytiladigan narsa emas. Bugun ortiqcha ochiqlik keyinchalik noqulay vaziyatlarga sabab bo'lishi mumkin. Sizning shaxsiy hayotingiz faqat sizga tegishli ekanligini unutmang. Kunning ikkinchi yarmida energiyangiz sezilarli darajada oshadi. O'zingizni uyda qamab qo'yish o'rniga sayr qilish, sport bilan shug'ullanish yoki shunchaki havoga chiqish foydali bo'ladi. Harakat sizning kayfiyatingizni ham, fikrlaringizni ham tartibga soladi. Kechqurun esa bir narsani aniq tushunib olasiz. Sizni ortga tortayotgan narsa kelajak emas, o'tmishdir. Ba'zi xafagarchiliklar, eski voqealar yoki amalga oshmagan rejalarni qo'yib yuborish vaqti kelgan. Chunki oldingizda ochilayotgan imkoniyatlar siz o'ylagandan ham kattaroq bo'lishi mumkin. Bugun yuragingizga quloq soling, lekin qarorni xotirjam aql bilan qabul qiling. Ana shunda kun siz uchun juda foydali yakunlanadi. Arslon burchi vakillari. Bugun sizni oddiy kun kutmayapti. Atrofingizdagi odamlar sizni avvalgidan boshqacharoq qabul qilishi mumkin. Gaplaringizga quloq soladiganlar ko'payadi. Fikringiz esa ko'pchilik uchun muhim bo'lib qoladi. Ayniqsa, so'nggi paytlarda sizni tushunmayotgandek tuyulgan insonlar bilan munosabatlarda
kutilmagan iliqlik paydo bo'lishi mumkin. Sevgi masalasida esa qiziqarli vaziyatlar yuzaga keladi. Kimdir sizga befarq emasligini harakatlari orqali bildirib qo'yishi ehtimoli bor. Agar munosabatda bo'lsangiz, juftingiz bilan samimiy suhbat ko'plab tushunmovchiliklarga nuqta qo'yadi. Lekin bir narsani unutmang, ba'zan mag'rurlik eng yaqin insonlarni ham uzoqlashtiradi. Agar yaqinda kimnidir ranjitgan bo'lsangiz, birinchi bo'lib qadam tashlashdan qo'rqmang. Oilaviy tomondan ham kun e'tiborga loyiq. Bir necha kundan beri sizni bezovta qilayotgan masala asta-sekin yechim topa boshlaydi. Kutilmagan qo'shimcha daromad, qarzning qaytishi yoki foydali taklif kayfiyatingizni ko'tarishi mumkin, ammo pul qo'lingizga tushishi bilan uni darhol sarflash fikridan voz kechganingiz ma'qul. Ish va faoliyat sohasida esa sabr sizning eng katta qurolingiz bo'ladi. Bugun natija darhol ko'rinmasligi mumkin, lekin qilayotgan harakatlaringiz bekorga ketmaydi. Ayrim odamlar sizni sinab ko'rishga urinishi mumkin. Shunday vaziyatlarda hissiyot bilan emas, aql bilan javob berganingiz foyda beradi. Kun davomida sizni hayratga soladigan xabar kelishi ehtimoli ham bor. Bu xabar nafaqat sizni, balki yaqinlaringizni ham quvontirishi mumkin. Ayrim arzonlar uzoq vaqtdan beri kutayotgan javobni ham aynan bugun olishadi. Sog'liq masalasida esa tanangiz yuborayotgan signallarga befarq bo'lmang. Charchoq yig'ilib qolgan bo'lishi mumkin. Ko'proq suv iching, harakat qiling va imkon qadar ochiq havoda vaqt o'tkazing. Eng qizig'i shundaki, bugun sodir bo'ladigan kichik bir uchrashuv yoki tasodifiy suhbat keyingi kunlarda hayotingizga kutilmagan ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shuning uchun hech bir imkoniyatni e'tiborsiz qoldirmang. Bugun siz o'ylagandan ham muhimroq kun bo'lishi mumkin. Parizod burji vakillari, bugun hayotingizda kichik ko'ringan voqealar aslida katta o'zgarishlarning boshlanishi bo'lishi mumkin. So'nggi paytlarda ichingizda yig'ilib qolgan xavotir, xafagarchilik yoki tushkun kayfiyat sizning oldinga yurishingizga to'sqinlik qilayotgan edi. Endi esa bu yukdan qutulish vaqti keldi. O'tmishda qolishi kerak bo'lgan narsalarni ortga tashlamasangiz, yangi imkoniyatlar eshik qoqayotganini ham sezmay qolishingiz mumkin. Sevgi va munosabatlar masalasida bugun yuragingizga quloq soling. Siz ko'pincha his-tuyg'ularni ichingizda saqlashga odatlangansiz, lekin bugun samimiylik sizning eng katta kuchingizga aylanishi mumkin. Agar munosabatda bo'lsangiz, juftingiz bilan bo'ladigan iliq suhbat orangizdagi ishonchni yanada mustahkamlaydi. Yolg'iz bo'lganlar esa kutilmagan tanishuv yoki yoqimli muloqotdan ta'sirlanib qolishlari mumkin. Ayrim parizodlar uchun bugungi uchrashuv keyinchalik juda muhim ahamiyat kasb etishi ehtimoldan xoli emas. Moliyaviy masalalarda esa ehtiyotkorlik talab etiladi. Pul bugun bor, ertaga kerak bo'lishi mumkin. Shu sababli har bir xarajatni o'ylab qiling. Siz uzoq vaqt davomida yig'ishni rejalashtirgan mablag' uchun aynan bugun birinchi qadamni tashlashingiz mumkin. Kichik tejashlar kelajakda katta foyda keltiradi. Ish va faoliyatda esa sizning eng katta ustunligingiz mayda detallarni ko'ra olish qobiliyatingizdir. Boshqalar e'tibor bermagan narsani siz sezishingiz mumkin va aynan shu sizni ajratib turadi. Bugun katta shov-shuvli yutuqlar bo'lmasligi mumkin, ammo sekin va ishonchli qadamlar sizni maqsadingizga yaqinlashtiradi. Kimdir sizning mehnatingizni kuzatmoqda va yaqin orada buning natijasini ko'rishingiz mumkin. Sog'lig'ingiz yomon emas, ammo organizmga nisbatan e'tiborli bo'lish foydadan xoli emas. Uyqu, ovqatlanish va dam olish tartibini buzmaslikka harakat qiling. Tanangiz bugun sizga nima kerakligini juda aniq aytib turadi. Kun oxirida sizni qiziqarli bir fikr yoki kutilmagan xabar kutishi mumkin. Bu oddiy voqea bo'lib tuyuladi, ammo keyinchalik hayotingizda muhim rol o'ynashi ehtimoli katta. Bugun shoshilmang, kuzating va imkoniyatlarni qo'ldan boy bermang. Tarozi burji vakillari, bugun sizni hissiyotlarga boy kun kutmoqda. Ertalab kayfiyatingiz bir xil bo'lsa, tushga borib butunlay boshqa fikrda bo'lishingiz mumkin. Buning sababi shundaki, bugun yuragingiz va aqlingiz bir-biri bilan kelisha olmayotgandek tuyuladi. Ammo xavotir olmang, aynan mana shunday kunlar sizga kim va nima haqiqatdan ham muhimligini ko'rsatadi. Atrofingizdagi ayrim odamlarning haqiqiy yuzini ko'rishingiz mumkin. Kimdir sizga shirin gapirsa ham, uning niyati boshqa bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Shu bilan birga siz e'tibor bermay yurgan inson siz uchun kutilmagan darajada katta yordam berishi mumkin.
Bugun odamlarni so'ziga emas, harakatiga qarab baholash foydaliroq bo'ladi. Sevgi masalasida esa kun juda qiziqarli kechadi. Agar munosabatda bo'lsangiz, juftingizni siz bilmagan tomoni ochilishi mumkin. Bu sizni hayratga soladi va unga bo'lgan qarashingizni o'zgartiradi. Yolg'iz tarozilar esa kutilmagan tanishuv yoki uzoq vaqtdan beri xayolida yurgan inson bilan muloqot qilish imkoniyatiga ega bo'lishlari mumkin. Bugun aytilgan birgina gap keyingi kunlarda katta voqealarga sabab bo'lish ehtimoli bor. Moliyaviy tomondan esa yaxshi yangiliklar ko'rinmoqda. Pul bilan bog'liq masalada oldinga siljish kuzatiladi. Yangi taklif, qo'shimcha daromad yoki foydali kelishuv sizning e'tiboringizni tortadi. Lekin shoshqaloqlik qilmang. Bugun kelgan har qanday imkoniyatni avval yaxshilab o'rganib chiqing. Ish va faoliyat sohasida esa sizdan sabr talab qilinadi. Ayrim odamlar sizni bahsga tortishga urinishi mumkin. Bunday vaziyatlarda hissiyot bilan javob berish sizning foydangizga ishlamaydi. Sizning kuchingiz baland ovozda emas, balki xotirjam va aniq fikrlashdadir. Sog'liq masalasida tanangiz sizdan dam olishni so'rashi mumkin. Oxirgi paytda yig'ilib qolgan charchoq asta-sekin sezila boshlaydi. Ko'proq suv ichish, sayr qilish va o'zingizga biroz vaqt ajratish kayfiyatingizni ham, energiyangizni ham tiklaydi. Bugunning eng qiziq tomoni shundaki, siz kutmagan bir voqea yoki suhbat hayotingizga yangi yo'nalish berishi mumkin. Ba'zan taqdir katta eshiklarni kichik tasodiflar orqali ochadi. Bugun aynan shunday kunlardan biri bo'lish ehtimoli juda yuqori. Chayon burchi vakillari. Bugun sizning ichki kuchingiz boshqalarga ham seziladi. Odatda his-tuyg'ularni yashirishga harakat qiladigan chayonlar uchun bu kun biroz boshqacha kechishi mumkin. Ichingizda uzoq vaqtdan beri yig'ilib kelayotgan savollar asta-sekin javob topishni boshlaydi. Eng muhimi, bugun siz o'zingizni boshqalarga isbotlash uchun emas, o'zingiz uchun harakat qilishingiz kerak. Kun boshida biroz sustlik yoki dam olish istagi paydo bo'lishi mumkin. Bu dangasalik emas. Organizm va ruhiyat sizga biroz tekinlashni tavsiya qilmoqda. So'nggi paytlarda juda ko'p narsani o'yladingiz, juda ko'p mas'uliyatni yelkangizga oldingiz. Endi esa kuch yig'ish va energiyani tiklash vaqti keldi. Sevgi masalasida esa bugun samimiylik hamma narsadan ustun turadi. Sizning qalbingizda nima bo'lsa, shuni yashirmasdan aytishingiz foyda beradi. Kimdir sizning ochiqligingizdan hayratda qolishi mumkin. Munosabatda bo'lgan chayonlar uchun bu kun ishonchni mustahkamlash va yaqinlikni oshirish imkoniyatini beradi. Yolg'izlar esa kutilmagan muloqot orqali qiziqarli inson bilan tanishib qolishlari mumkin. Bugun boshlangan oddiy suhbat keyinchalik juda muhim voqealarga sabab bo'lish ehtimoli bor. Ish va faoliyatda esa sizdan sovuqqonlik talab qilinadi. Ayrim vaziyatlar sizni bahslashishga yoki keskin javob qaytarishga undashi mumkin. Ammo bugun baland ovoz emas, aqlli yondashuv g'alaba keltiradi. Kimdir sizning sabringizni sinashi mumkin, lekin siz hissiyotlarni nazorat qila olsangiz, vaziyat butunlay sizning foydangizga ishlaydi. Moliyaviy masalalarda ham ehtiyotkorlik kerak. Ayniqsa uzoq masofali bitimlar yoki yaxshi ko'rinayotgan takliflarni bir necha bor tekshirib ko'ring. Hozircha tavakkal qilishdan ko'ra mavjud imkoniyatlarni himoya qilish muhimroq. Sog'liq masalasida esa tanangizga ko'proq e'tibor qarating. Yetarli uyqu, tinch muhit va sifatli dam olish sizga juda katta foyda beradi. Ba'zan kuchli bo'lishning eng yaxshi usuli vaqtida dam olishdir. Bugun siz kutgan natijalar birdaniga kelmasligi mumkin, ammo kun davomida qilgan har bir to'g'ri qaroringiz yaqin kunlarda o'z samarasini ko'rsatadi. Eng qiziq tomoni esa bugun siz uchun oddiy tuyulgan bir uchrashuv yoki suhbat kelajakda juda muhim eshiklarni ochishi mumkin. Shuning uchun har bir imkoniyatga e'tibor bilan qarang. O'qotar burchi vakillari. Bugun sizni oddiy kun kutmayapti. Ertalab uyg'onganingizda hamma narsa odatdagidek tuyulishi mumkin, ammo kun davomida ayrim voqealar sizning fikringizni butunlay o'zgartirib yuboradi. Eng qizig'i, uzoq vaqtdan beri e'tibor bermay yurgan bir masala yana oldingizga chiqadi. Bu safar undan qochib qutula olmaysiz. Aslida ham shunga ehtiyoj bor edi. Chunki ba'zi javoblar siz o'ylagan joyda emas, aynan yuzlashishni istamagan masalalaringiz ichida yashiringan. Ish va pul masalalarida kutilmagan imkoniyatlar paydo bo'lishi mumkin. Bugun kimningdir oddiy gapidek tuyulgan maslahati keyinchalik siz uchun juda foydali bo'lib chiqadi. Shu sababli atrofdagilarni diqqat bilan tinglang.
Har bir suhbatda siz uchun kerakli ma'lumot bo'lishi mumkin. Moliyaviy masalalarda esa shoshqaloqlik qilmang. Ko'zingizga juda jozibador ko'ringan taklif ortida siz hali payqamagan jihatlar yashiringan bo'lishi mumkin. Oilaviy muhitda esa biroz ehtiyotkorlik kerak bo'ladi. Har doim ham haqligingizni isbotlash shart emas. Ba'zan sukut eng kuchli javob bo'lib xizmat qiladi. Kimdir sizni tushunmayotgandek tuyulishi mumkin, lekin vaziyatga hissiyot bilan emas, aql bilan qarasangiz, muammo kattalashib ketmaydi. Sevgi masalasida esa yuragingiz sizni hayratda qoldirishi mumkin. Kimnidir unutdim deb o'ylagan bo'lsangiz ham, bir xabar, bir uchrashuv yoki oddiy bir esdalik eski tuyg'ularni uyg'otish ehtimoldan xoli emas. Yolg'izlar uchun esa yangi tanishuv ehtimoli yuqori. Ammo bu insonning tashqi ko'rinishidan ko'ra uning gaplari va fikrlashi sizni ko'proq jalb qiladi. Bugun olgan yangi ma'lumot yoki o'rgangan kichik bir ko'nikma yaqin kunlarda sizga katta foyda keltirishi mumkin. Shuning uchun o'rganishdan charchamang. Bo'sh vaqtingizni faqat telefon yoki ijtimoiy tarmoqlarga sarflab yubormang. Aks holda kun oxirida vaqt qayerga ketganini tushunmay qolasiz. Kechqurun esa o'zingizga kichik bir sovg'a qiling. Mazali taom, yoqimli suhbat yoki sevimli mashg'ulotingiz bilan shug'ullanish kayfiyatingizni ko'taradi. Bugun siz uchun eng muhim narsa har bir vaziyatga ochiq ko'z bilan qarash. Ba'zan hayotni o'zgartiradigan imkoniyatlar aynan eng oddiy kunlarda eshik qoqadi. Tog' echkisi burchi vakillari. Bugun hayot sizga qiziq bir sinov tayyorlab qo'yganga o'xshaydi. Hammasi odatdagidek boshlanadi, lekin kun davomida ayrim vaziyatlar sizni o'zingiz haqingizda chuqurroq o'ylashga majbur qiladi. Eng muhimi, bugun har bir mayda detalga e'tibor berish kerak, chunki aynan siz ahamiyatsiz deb hisoblagan narsalar keyinchalik katta natijalarga olib kelishi mumkin. Sog'lig'ingiz bilan bog'liq masalalarda o'zingizni ancha tetik his qilasiz. Bir muddat sizni bezovta qilgan charchoq yoki suslik asta-sekin ortda qolayotgandek tuyuladi. Bu esa sizga faolroq harakat qilish, ko'proq yurish va tanangizga e'tibor berish uchun yaxshi imkoniyat yaratadi. Bugun tanangiz sizga nima kerakligini juda aniq ko'rsatadi. Uni eshitishga harakat qiling. Pul masalasida esa qiziqarli vaziyat kuzatiladi. Sizga berilgan bir maslahat avvaliga zerikarli yoki oddiy tuyulishi mumkin, lekin aynan shu maslahat kelajakdagi ayrim xatolarning oldini olishi ehtimoli katta. Har bir topgan pulni darhol sarflash istagi paydo bo'lishi mumkin, ammo bugun biroz sabr qilish foydali bo'ladi. Kelajakdagi rejalaringiz uchun mablag' yig'ish haqida o'ylash vaqti ham kelgan. Uy va oila bilan bog'liq mavzularda esa ehtiyotkorlik talab etiladi. Kimdir sizdan ko'proq e'tibor kutayotgan bo'lishi mumkin. Siz esa o'zingizni ishlaringiz bilan band bo'lib, buni sezmay qolishingiz ehtimoldan xoli emas. Shu sababli yaqinlaringiz bilan gaplashishga vaqt ajrating. Ba'zan bir necha daqiqalik samimiy suhbat katta tushunmovchiliklarning oldini oladi. Muhabbat masalasida esa bugun qiziqarli burilishlar bo'lishi kutilmoqda. Har bir gapni darhol rad etish yoki himoyalanishga o'tish o'rniga qarshi tomonni tushunishga harakat qiling. Ba'zi bahslar aslida janjal uchun emas, bir-biringizni yaxshiroq anglash uchun yuzaga keladi. Agar yuragingizda aytilmay qolgan gaplar bo'lsa, bugun ularni muloyim tarzda ifoda etish uchun yaxshi vaqt. Ish faoliyatida esa ayrim kichik xatolar sababli noqulay vaziyatlar yuzaga kelishi mumkin. Shuning uchun shoshilmaslik juda muhim. Hujjatlarni, xabarlarni yoki topshiriqlarni 2 marta tekshirib chiqing. Bir necha daqiqalik diqqat sizni katta muammolardan saqlab qolishi mumkin. Kunning oxirida esa eng katta yutug'ingiz nimadir qo'lga kiritish emas, balki o'zingizni yaxshiroq tushunish bo'ladi. Bugun sizga hayot bir narsani eslatadi. Ba'zan oldinga yurish uchun tezlik emas, hushyorlik kerak bo'ladi. Qovg'a burchi vakillari. Bugun siz uchun oddiy kunlardan biri bo'lib tuyulishi mumkin, ammo voqealar rivoji sizni hayratda qoldirishi ehtimoli bor. Ayrim narsalar uzoq vaqtdan beri joyidan siljimayotgandek ko'ringan bo'lsa ham, bugun asta-sekin harakat boshlanadi. Eng muhimi sabrni yo'qotmaslik va har bir vaziyatga sovuqqonlik bilan yondashishdir. Sog'liq masalasida bugun tanangiz sizga muhim signal yuborishi mumkin. So'nggi paytlarda o'zingizga yetarlicha vaqt ajratmagan bo'lsangiz, buning ta'sirini sezishingiz mumkin. Ovqatlanish tartibini biroz yaxshilash, ko'proq suv ichish va ochiq havoda sayr qilish siz kutganingizdan ham yaxshi natija beradi. Bugun o'zingizni qiynash emas, o'zingizga g'amxo'rlik qilish kuni. Ba'zan eng katta kuch dam olishni bilishdir.
Moliyaviy masalalarda esa yoqimli yangilik ehtimoli mavjud. Oldin berilgan qarz qaytishi yoki kutilmagan mablag' qo'lingizga tushishi mumkin. Lekin bu pulni ko'r-ko'rona sarflash uchun emas, balki kelajakdagi rejalaringizni mustahkamlash uchun ishlatish foydaliroq bo'ladi. Har qanday xariddan oldin o'zingizga bitta savol bering: bu menga haqiqatdan ham kerakmi? Oilaviy hayotda ayrim tushunmovchiliklar yuzaga chiqishi mumkin, ayniqsa yaqinlaringizning qarorlari siz kutganingizdan farq qilsa, hafsalangiz pir bo'lishi mumkin. Ammo bugun tanqid qilishdan ko'ra tushunishga harakat qilgan inson yutadi. Har kimning o'z yo'li va o'z qarashlari borligini unutmang. Sevgi va munosabatlarda esa nozik davr kuzatiladi. Bir og'iz noto'g'ri gap yoki shoshqaloq xulosa munosabatlarga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Shu sababli his-tuyg'ularingizni boshqarishga harakat qiling. Agar yuragingizda aytilmagan gaplar bo'lsa, bugun ularni muloyim va samimiy tarzda aytish uchun qulay vaqt. Ba'zan birgina rost gap oylar davom etgan sukutdan kuchliroq ta'sir qiladi. Ish va faoliyat sohasida esa sizdan qat'iyat talab etiladi. Muammolarni ertaga qoldirish odati bugun foyda bermaydi. Qancha erta harakat boshlasangiz, natijani shuncha tez ko'rasiz. Kichik qadamlar ham katta o'zgarishlarning boshlanishi bo'lishi mumkin. Bugunning asosiy sabog'i shuki, hayotingizdagi ayrim masalalar o'z-o'zidan hal bo'lishini kutmang. Birinchi qadamni tashlagan inson ko'pincha g'olib bo'ladi. Bugun aynan siz o'sha inson bo'lishingiz mumkin. Baliq burchi vakillari, bugun sizni qiziqarli va voqealarga boy kun kutmoqda. Ertalabdan boshlab ichingizda qandaydir kuch va ishonch paydo bo'lishi mumkin. Atrofdagilar sezmagan imkoniyatlarni siz ilg'ashingiz ehtimoli yuqori. Aynan shu sababli bugun har qanday vaziyatga e'tibor bilan qarang. Ba'zan katta o'zgarishlar juda oddiy ko'ringan voqealardan boshlanadi. Kuningiz davomida sizni quvontiradigan bir xabar kelishi mumkin. Ayniqsa, farzandlar, oila yoki yaqin insonlar bilan bog'liq yangilik kayfiyatingizni ko'taradi. Biroq quvonchga berilib muhim qarorlarni shoshilib qabul qilish tavsiya etilmaydi. Bugun har qanday yangi hamkorlik, kelishuv yoki va'dalarga ehtiyotkorlik bilan yondashing. Hozir ko'rinib turgan narsaning ortida siz hali bilmagan tafsilotlar bo'lishi mumkin. Moliyaviy tomondan qaraganda kun yomon emas, ammo katta tavakkalchilik qilish yoki pul bilan bog'liq muhim qarorlarni darhol qabul qilish o'rniga avval hamma ma'lumotni yig'ib chiqing. Bugun sabr qilgan inson ertaga afsuslanmaydi. Ish faoliyatida esa sizdan jamoa bilan ishlash qobiliyati talab qilinadi. Hamma narsani yolg'iz bajarishga urinish sizni charchatishi mumkin. Atrofingizdagi insonlarning fikrlarini tinglang. Ba'zan eng yaxshi yechim siz o'ylamagan joydan keladi. Bugun ko'p gapirish emas, ko'proq natija ko'rsatish muhim bo'ladi. Jim va ishonchli harakatlar boshqalarning e'tiborini tortadi. Sog'liq masalasida esa organizmingizga quloq soling. So'nggi kunlarda e'tibor bermagan ehtiyojlaringiz bugun o'zini eslatishi mumkin. To'g'ri ovqatlanish, yetarlicha uyqu va biroz harakat sizga katta foyda beradi. Tanangizni majburlamang. Ba'zan dam olish ham foydali ish hisoblanadi. Sevgi va munosabatlarda esa samimiylik eng katta qurolingizga aylanadi. Agar yuragingizda uzoq vaqtdan beri aytilmagan gaplar bo'lsa, bugun ularni muloyim tarzda ifoda etish uchun qulay fursat. Yolg'izlar uchun esa oddiy suhbat kutilmagan qiziqish uyg'otishi mumkin. Muhimi o'zingiz bo'lishdan qo'rqmang. Kechki payt esa o'tmishdan bir inson yoki eski xotira yana yodingizga tushishi mumkin. Bu sizga bir narsani anglatadi. Ayrim hikoyalar tugagan bo'lsa ham, ulardan olingan saboqlar hali ham siz bilan birga. Bugun esa kelajakka qarash va yangi sahifa ochish uchun yaxshi kun. Azizlar, har bir kun yangi imkoniyat bilan boshlanadi. Uni tutib qolish esa o'z qo'lingizda. Bugungi bashorat sizga foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosing va fikringizni izohlarda qoldiring. Ertangi sirlar va yangi bashoratlarda yana uchrashamiz. Omad hamisha hamrohingiz bo'lsin. Xayr, salomat bo'ling.